Assalomu alaykum, efirda viloyatimiz ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy hayotida kuzatilgan eng muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan diyor yangiliklari axborot dasturi. Bugun hududlarda aholini ish bilan ta'minlash, ularning tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, kasb-hunarga o'qitish ishlariga har qachongidan ham ko'proq e'tibor qaratilmoqda. Shubhasiz, bu jarayonda yoshlar, ayollar daftariga kiritilgan fuqarolarga yer ajratish, issiqxona xo'jaliklari tashkil etib berish, ularning bandligini ta'minlash muhim masala sanaladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosari boshchiligidagi ishchi guruhi a'zolari Kogon tumanida mazkur yo'nalishda amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdilar. Ishchi guruhining dastlabki manzili Kogon mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi Bahor Shams tekstil klaster korxonasi ekin maydonlari bo'ldi. Bu yerda ishchi guruh a'zolari yer olib, o'z daromadlarini oshirish istagida bo'lgan yoshlar vakillari bilan uchrashdilar. Shu joyning o'zida 11 nafar yoshlarning har biriga 10 sotiqdan yer maydoni ajratib berildi. Mutaxassislar dala dehqonchilik ishlari borasida yoshlarga o'z maslahatlarini berishdi. Tuman hokimining ta'kidlashicha, tumanda 500 nafar ishsiz va tashabbuskor yoshlarni shu asnoda bandligini ta'minlash ko'zda tutilgan. Ishsizlar ro'yxatida bo'lganim uchun menga 10 sotiq yer berilyapti. Shundan oilamiz bilan foydalangan holda sabzavot ekinlarini ekib, o'zimizning daromadimizni orttirishda va bozorlarimizning to'kinligini oshirishga yordam bermoqchi biz. Shundan so'ng ishchi guruh a'zolari Tutkunda mahalla fuqarolar yig'inining Tutkunda qishlog'ida istiqomat qiluvchi bir qator fuqarolarning xonadonlariga tashrif buyurishdi. Mahalla aholisi issiqxona xo'jaligida ertangi sabzavot mahsulotlari va bu turdagi ekin ko'chatlari yetishtirish borasida katta tajriba to'plashgan. Ishchi guruh a'zolari hududdagi bir necha xonadonlarga kirib, aholining tomorqa yerlardan samarali foydalanish borasidagi ishlari, ularning muammolari xususida suhbatlashdilar. Bizning qishlog'imiz juda ham bir qanday desam, oldinga qarab intiluvchan qishloq. Oldin qishlog'imiz 90% kulumniki ekar edi. Mana yaqinda bu prezidentimizni nimalari tashabbuslari bilan bu parnik bo'lsin, parnik bo'lsin, parnik daromadi katta degandan keyin hozir xalqimiz 70-80% parnik ko'chib ketdi. Mana shu oilani daromadini oshirish, undan keyin desangiz bozorga to'kinlik sochilligini arzon bozor narxini tushirishga mana shu qishlog'imizni xalqi haqiqatan ham hissasini qo'shib boryapti. Ahamiyatli jihati, mahalladagi yoshlar va ayollar daftariga kiritilgan fuqarolarni shu tajribaga asoslanib, bandligini ta'minlash yaxshi samara berishi kutilyapti. Ishchi guruh a'zolari boshlangan xayrli va aniq maqsadli ishlarni izchil davom ettirish, yer egasi bo'lgan va issiqxona tashkil etgan yoshlar uchun tajribali dehqonlar va malakali mutaxassislar ishtirokida mahorat darslari tashkil etish bo'yicha tuman hokimligi mutaxassislariga tegishli topshiriqlar berishdi.